Volkswagen Passat 2002 yılda ishlab chiqarilgan avtomashina 4-chi pozitsiyadagi. Mana azizlar Hyundai avtomashinasi 2008 yılda ishlab chiqarilgan avtomashina. Bu nechi mestalik? 1 2 3 4 8 mi? 10 ta. 10 ta. 11 ta shofyor bilan. Shofyor bilan 11 mesta avtomashina. Mana. Hamma taraflarini ko'rsatib o'tamiz. VAZ Grammar 04 avtomashina 1988 yılda ishlab chiqarilgan. VAZ Grammar 04 avtomashinasi 2012 yil. Deyapti akalarimiz mana. Mana orqa ishlari ushletilarni ko'rib turibsizlar, ushletilar chatkalardan qilingan. Orqada ham polni tonirovka. Mana azizlar Volga so'ragan obunachilarimizga Volga Volkswagen Passat 2002 yılda ishlab chiqarilgan avtomashina 4-chi pozitsiyada ekan. Hop, motorlarni ko'rib turamiz. Bunda motor necha bo'lgan aka? Aka, motor necha bo'lgan bunda? 208 motor avtomashinada. Hamma joylari umuman kamchiligi yo'q-a? Kamchiligi. Qadiboylarda ham chiqdi, kamchilik hozirgi. Hop, balonlarimizni ko'ramiz. Inshaalloh balonlar taqilgan. Bu nechilik bu? 16lik diska balonlar ekan. Salonni ko'ramiz. Metallari ham bor ekan. Eshik ochiqchalarini ko'rib turibmiz. Hammasi yaxshi holda turibdi. Poliklarimiz bor. Avtomat karobka aytib o'tdim. Monitorlar qo'yilgan, audio tizimi ham joyiga. Tepada bu oynachalarni ko'rib turibmiz. Adashmasam, bu ham Dyna degan variantidan. Probegimiz 249 000 km masofani ko'rsatyapti. Salonimizda mana qo'shimcha o'zgartirishimiz yo'q. Ichkarida barlarimiz bor. Hozir orqasini ko'ramiz. Shunkasi yo'qmi? Yo'q, shunkasi yo'q. Hop, orqa eshigi ham shkaflar mana. Orqada ham shkaflar bor. Polik chiqarma narsasi bor. Orqa tomoniga bu tarafiga ham monitor o'rnatishgan ekan, mana tepalaridan ko'rsatamiz, olib. Hop, bunisa tushib keladi mana. Bemalol o'tirsangiz bo'ladi. Mana Volkswagen Passat avtomashinasi. Orqasini biroz ko'rasizmi? Ha. Metan bor. Aha, metani ham bor. Mana metanlari ham bor, zapaslari ham. Ha, yangi zapas balonlari ham joyiga turibdi. Kraskasi qanday endi aka? Kraskasi bir qarishib oldi, darvoza qisqa. Ha, darvoza. Aha, bo'ldi, hozir ko'rsatib o'tamiz. Ha, mana mana ko'rinib turdi ekan o'zi, bunaysiga kraskasi bor ekan. Qolgan joy toza. Narx qancha bo'lyapti? 65 deydi, kelishib. 65 mingdan narx qo'yishyapti, kelishtirib yashab. Variantiga ham qartisa bo'ladimi? Variantga yo'q. Variantga yo'q-a? Faqat narxga. Qayerdiki bu o'zi? Termizdiki. Termiz shaharda avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kod bilan. 424. 424. 1522. 15 22. 22. Mana azizlar Hyundai avtomashinasi 2008 yılda ishlab chiqarilgan avtomashina. Yon taraflardan to'liq ko'rinishini ko'rib turibmiz mana, chetki holatda turibdi. Xo'p, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Bu nechilik? 16lik diska balonlar. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshigi shkaflari mana. Audio o'chirib turasizmi aka? Audio o'chirib turasizmi? Audioni o'chirib turasizmi? Buni shunami? Hop, probeg qancha bo'lgan? Probeg 260 mi? Shundayda. Yo'madi. Ha, 262 ming. Nima turmas ham bosib o'tdi. Hadoy vaday hech qayerda kamchiligi yo'q-a? Yo'q, kamchiligi yo'q. Ha, kamchiligi yo'q. Mana orqa tomonlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Bu nechi mestalik? 1 2 3 4 8 mi? 10 ta. 10 ta. 11 ta shofyor bilan. Shofyor bilan 11 mesta avtomashina. Bir kategoriya. Aha. Metan metan bormi yo'qmi? Metan propan kategoriya B. Kategoriya bor. Hozir orqasidan metani. Mana. Hamma taraflarini ko'rsatib o'tamiz. Metani qayerda? Ostidan buni. Tagida. Hop. Ko'rsak bo'larmikan, ko'rsak lozim mana. U narigi tomonda ekan, bu tomondan kelmas. Benzin motor. Aha, benzin motor. Narxini qancha qo'yapsiz? Narxi 13 deyapman aka. Aha, 13 ming dollar narx qo'yishyapti. Variantga ham bormi yo'qmi? Variantga yo'q, faqat narx bilsa kelishsa bo'ladi. Qayerdiki? Sho'rchi. Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Nomerlaringizni aytib qo'ying.
91 kodi bilan 978 55 10 raqamlari. Kraskasi tozami qanday kraska? Petnometnalari bor avtomashinada. VAZ Grand 104 avtomashina 1988 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Hop, qoldir. Motor holatlari barchasi bilan tanish bo'lib, ta'mis motorlari 03 motormi, o'zi nima motorlari shuna. Propan ekan, adashmasam. Propanmi bu? Propan o'rnatilgan. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Mana yon tarafidan avtomashinaning ko'rinishi. Balonlarimiz 13lik diska balonlar, yumshoq balonlar taqilgan. Salonni ko'ramiz. Salon eshik afishkalari, eshik afishkalari yaxshi turibdi. Bo'lichi qolhamasi bor, linolar qilingan. Xo'p. Probeg radnoy emasmi? Radnoy. Radnoy. Probeg 549 mingmi? 9 ming. Xo'p, salonda xo'p. Video registratorimiz yo'q, antradarlar bor. Xo'p, boshqa o'zgartirish yo'q salonda. Taqlik. Ha, tepaga manaki tom qismiga bagajniklar qo'yilgan. Orqa eshigi avtoshkalari, polichi qolhamasi bor orqada ham. Metani bormi yo'qmi? Yo'q, propan. Ha, propan edi. Ha, propan, gaz ballonlari bor. Narxi qancha bo'layapti? 28. 28 ming narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Yo'q, faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashina. Bermaganingiz qancha bo'lib qoldi? 27. 27 ga bermadingizmi? 27 millionga berilmagan. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 94 kodi bilan 514 40 20. Termiz shahar. VAZ 2104 avtomashinasi 2012 yil deyapti akalarimiz. Mana motorlarimizni ko'rdim. Bu motor necha motor deyiladi? 16 motor, injektor. 16 injektor motor ekan. Metallar sunovga qilingan, akkumulyatorlar yangi turibdi. Xo'p, salonimizni hozir ko'ramiz. Salon eshigi afishkalari. Hammasi bor mana keyin poliklarimizni ko'rdingiz, barlar turibdi. Probeg 68 ming kilometr. Tepaga bagajniklargacha qo'yilgan. Mana orqa eshiklari ushletilarni ko'rib turibsizlar, ushletilar chatkilardan qilingan. Orqada ham polni tonirovka. Bemalol tursalaring bo'ladi. Aka yurgani qancha? 68. Narx qancha bo'layapti buni? Narxi. 65 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi? 65 million. Variantiga faqat narx qo'ysa kelishsa bo'ladi. Nomerni aytib o'ringlar. Nazarınız var mı siz? Evet, var da. Akkaz değil mi? Nömerler zaytı var mı? 99'lik. 99'lik. 770. 770. 09-02. 09-02. Mana azizlar Volga so'ragan obunachilarimizga Volga 24 avtomashinasi. Xo'p, motorlarimizni ko'ramiz mana. Xo'p, hamma ko'rinishlari, metallari musabqa qilingan ekan avtomashinaga. Hop. Mana yon taraflardan bo'lni ko'rinishlari. Hozir ichki salonni ko'rib o'tamiz. Mana ichki salon ko'rinishlari. Volga, hop, poliklarimiz bor, barlar ham o'rnatilgan avtomashinaga. Probeg 206 ming deb ko'rsatayapti. Tashmasam halol probeg. Hop, yillarni ko'rib turamiz. Hammasi chet holatda turibdi, hech qanaqa yotib qolmagan. Shunkasi yo'q. Mana orqa eshik afishkalari orqada ham ko'rib turamiz, sedanlarni, poliklarni hammasi chet holda turibdi. Shunkasi yo'q lekin. Mana. Yo'q, bu 31-10 ekan, 24 boshda adashimiz uzr. Orqasini hozir ochib ko'rsak, metani bor mana. Hop, zapas balonlari bormi yo'qmi? Ha, zapas turibdi. Qayerda zapas buni? Ost. Ha, uyga turibdi deyishyapti. Qo'shib beringlar. Narx qancha bo'lyapti bu? Hozir sen. Narx qancha? 25. 25 million narx qo'yishyapti. Variantiga yo'qmi? Bormi variantiga ham kelishsa bo'ladi. Variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermay qoldingiz? Oxirgi savdosi qancha bo'lib qoldi? 22-23. 22-23 bermadingiz-a? Tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Qayerdikiz? Kraskasi yo'q. Qayerdiki? Den oldigami? Sho'rchiniki, Sho'rch tumani avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomi 93-lik. 93 kodi bilan. 766. 766. 69 41. 69 41.